Respublikamızning barcha hududlarida ichki ishlar organlari xodimlari hamda fuqarolar ishtirokida xavfsiz hayot uchun shiori ostida velomarafon va piyoda yurish musobaqalari bo'lib o'tdi. Maqsad davlatimiz rahbari tomonidan sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish borasida belgilab berilgan vazifalar ijrosini ta'minlashdan iborat bo'ldi. Ushbu marafon İçki İşler Vazirligi tomonidan poytaxtimizda ham tashkil etildi. Unda Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan 3000 nafarga yaqin fuqarolar ishtirok etdi. Musobaqalar fuqarolarni xavfsiz hayotga chorlovchi, umr tezlikdan muhimdir. Yo'llarda bizni asrang, o'zingiz va o'zgalarni asrang kabi shiorlar ostida o'tdi. Humo Arena muz saroyi binosi oldida start olgan bellashuvlarda velosipedchilar 7 km, piyoda yuruvchilar esa 3 km masofani bosib o'tishdi. Mazkur marafonni aholini birdamlikka yetaklaydigan posterlar, ya'ni shiorli posterlar bilan va aholini huquqbuzarlikka qarshi kurashda faol ishtirok etishlarini va piyodalar va velosipedchilar bilan aynan yo'l transport hodisalarini sodir etilishiga qarshi ekanliklarini ko'rsatib berishga harakat qildik. 65 yoshga kirgan bo'lishiga qaramasdan muntazam sport bilan shug'ullanib kelayotgan Abdushukur Abdullayev ham ushbu musobaqada ishtirok etdi. 65 yoshdaman. Velosport hayotimiz uchun juda ham kerakli. Yoshlarga, nainki yoshlarga, 7 yoshdan 70 yoshgacha, 80-90 yoshda ham milliy yurganlar bor. Bu umr hayotga, sog'liq salomatligiga garovdir. Hayat, turmuş hayatı, etibar kıyı adam uzağı umur korup, şaka yaşayabiliriz. Ben her gün 20-35 kilometr Toshkent şahri boyunca sayıl kılama yetelep durup. Ana hazır, prezidentimiz nümayla taşrasurlar bilen, şuna kanki yörlükele kuruldu, bize de velisapitle uçun, bunun için kotteden kotte bizim bizi rahmetli yetemem. Sıbat taşı, uzumuz kuşlaşlarla geldi. Tasarotlar zor, Xudoga shukur. Ko'ryapmiz mana shu 60-50 yoshli otaxonlar, dodalar ham kelishyapti. Endi ular kelgandan keyin endi biz kelmasa endi uyat bo'ladi. Odamlar hozir ommaviy axborot vositalari telefonlarga vaqtini ajratyapti. Shunaqa narsalarga menimcha vaqtini ajratsa zarar bo'lmaydi. Bu hammamizga foyda bo'ladi. Marafon yakunida qatnashchilar orasidan eng yosh va faxriy nominatsiyalarda g'oliblar aniqlandi. Faxrli o'rinlarni egallaganlarga esdalik sovg'alari topshirildi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan